assalomu alaykum aziz o'quvchilar biologiya 8 sinf darsini boshlaymiz mavzu siyot va uning boshqarilishi aziz o'quvchilar siyot mavzusini o'tishimizda biz nimalarga ahamiyat beramiz demak biz birinchi bo'lib oldimizda reja qo'yib olsakkina o'rgangan har bir bilimimiz toshga o'yilgan naqsh singari bo'ladi demak reja hissiyot va uning boshqarilishi hissiyot turlari hissiyotning inson hayotidagi ahamiyati haqida demak quyidagi uchta reja asosida bugungi darsimizni boshladik hissiyot deganda ko'z oldimizda qandaydir kayfiyatimiz ko'tarilgan holat yoki bo'lmasa kayfiyatning tushgan holati shakllanadi demak o'zi hissiyot nima ekanligini bir eslab olamiz bizda hissiyot asosan qaysi vaqtda paydo bo'ladi demak qandaydir asar o'qiganimizda yoki musiqa tinglaganimizda hamda ıı, kinofilmlar yoki spektakllar tomosha qilganimizda bizda o'sha ko'rgan yoki eshitgan ma'ruzalarimizga nisbatan qandaydir nerv sistemamizda o'zgarishlar sodir bo'ladi mana shu o'zgarishlarga ko'ra aziz o'quvchilar bizda kayfiyat yo ko'tarilgan holatda yoki kayfiyatimiz tushib ketgan holatda bo'ladi aynan mana shu holatlar hissiyot deb atalar ekan xo'sh hissiyotimizning rivojlanishida yoki hissiyotimizning shakllanishida asosan bizga qaysi organizmlarimiz ishtirok etadi yoki yordam beradi nima deb o'ylaysiz to'ppa to'g'ri topdingiz demak hissiyotning rivojlanishida markaziy nerv sistemasi ya'ni bosh miya yarim sharlarining po'stloq qavati o'zgacha bir holatga kelar ekan ya'ni kimdirda keling bir voqeani eshitib xursand bo'lsa yana birov esa o'sha voqeadan qo'rqib ketish holatlari yuzaga kelar ekan markaziy nerv sistemasining bajaradigan vazifasiga ko'ra hissiyotning qanday turlari borligini bilasizmi keling unda o'sha turlar bilan tanishib o'tamiz demak hissiyot ikkita asosiy turni o'z ichiga olar ekan musbat va manfiy hissiyot musbat hissiyotda biz xursandchilik kulgu nimadirdan qoniqish yoki bo'lmasa kayfiyatimizning yaxshi bo'lishi albatta bu musbat hissiyotdan darak beradi ana endi biz manfiy hissiyot bilan tanishib o'tsak manfiy hissiyotda qandaydir bir voqea hodisadan qayg'urish yoki qo'rqib ketish yig'lash ba'zan esa taajjublanish holatlari ham yuzaga kelar ekan aziz o'quvchilar biz kundalik hayotimizda bir necha xil hissiyotli holatlarni o'tkazamiz o'ylab ko'ring a siz qanday hissiyotlarga berilgansiz yig'lab yuborish yoki kulish yoki bo'lmasa qandaydir hayratlanish holatlari sizda kuzatiladimi va aynan qaysi vaqtda bu holatlar yuzasidan o'zingiz bir idrok etib ko'ringchi bizga qaysi biri organizmimizni yaxshi rivojlanishida o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi xo'sh hissiyotning turlarini biz yana bir nechta holatlarda o'rganib o'tamiz masalan hissiyot axloqiy hissiyot turiga bo'linar ekan axloqiy hissiyot turi bu shaxsning xulq atvorining umumiy axloqiy talablariga mosligi e, ikkinchi hissiyot turi intellektual hissiyot intellektual hissiyot bu aqliy faoliyat va uning natijalariga munosabatimizni bildirar ekan va oxirgisi esa estetik hissiyot idrok etayotgan narsa va hodisalarni uh, ijobiy hamda salbiy holatlarini namoyon etish bilan bog'liq estetik hissiyotda ko'proq uh, rasmlarga qarash yoki musiqani eshitish yoki tabiat manzaralariga qarab estetik hissiyotimizni shakllantirishimiz mumkin ekan shu o'rinda sizga bir tavsiya beraman hissiyotni ya'ni musbat hissiyotni yaxshi shakllantirgan inson madaniyatli inson sanaladi hamda yaxshi hissiyotni shakllantirish uchun biz albatta kitoblardan yoki xush kayfiyat beruvchi musiqalardan tinglashimiz kerak ekan hissiyot ko'rib turganingizdek markaziy nerv sistemasining qo'zg'alishi hamda ichki sekretsiya bezlarining o'sha faoliyati natijasida adrenalin ya'ni buyrak usti bezidan adrenalin garmoni ishlab chiqariladi mana shu adrenalin garmoni ishlab chiqarganda bizni kayfiyatimiz ko'tarilib ketar ekan yoki bo'lmasa yurak urishimiz tezlashib ketadi mana bu holatda demak bizning kayfiyatimiz musbat holatga ya'ni musbat hissiyotga o'tar ekan ba'zida esa kayfiyat ko'tarilishi bilan baravariga tushib ketishi yoki bo'lmasam yurak urishimizning tezlashishi bilan baravariga sekinlashishi qon bosimi ortganda uning pasayish holatlari ham kuzatilar ekan bu ikkitasi demak yuqorida aytib o'tganimizdek musbat va manfiy hissiyotlar bilan bog'liqdir aziz o'quvchilar endi hissiyotning siz va bizning hayotimizdagi qanday o'rni va ahamiyati borligi haqida bir gaplashib olsak keling suyot turli voqea va wa hodisalarga qanday munosabat bildirishimiz bilan bog'liq bo'lar ekan ya'ni bu yerda nerv sistemamizning faoliyati qay darajada ta'sir qilishini o'rganib chiqamiz har qanday madaniyatli inson o'zida paydo bo'lgan manfiy hissiyotni yashira olish xususiyatiga ega bo'ladi buni hech ham unutmang u o'zidagi o'sha e, yoqimsiz holatni ya'ni yuz ifodasida aks ettirmaydi keyingisi o'zidagi g'am g'ossa qandaydir bezovtalanish yoki bo'lmasa taajjublanish holatini yon atrofidagilarga bildirmaslik bilan u o'zini madaniyatli inson ekanligini shakllantirib borar ekan o'ylaymanki har bir aziz o'quvchilarim sizlar ham mana shu xususiyatlarni o'zingizda mujassam etasiz degan umiddaman demak hissiyot yuksak insoniy ehtiyojlarning qondirilishi yoki qondirilmasligiga nisbatan munosabat vujudga kelishini hamda uni uzoq muddatda kichinmalar tarzda shakllantirishini boshqarar ekan ana endi va biz e, darsimizni e, o'sha asosiy qismida aytib o'tganimizdek hissiyot insonlarning qaysidir bir hodisalarga yoki bo'lmasam odamlarga bo'lgan barqaror munosabatlarni namoyon qilishda ishtirok etadi aziz o'quvchilar sizlarga musbat hissiyotlaringizni rivojlantirgan holatda keling pesa tadqiqotlariga tayyorlanishni tavsiya beraman marhamat bugun biz siz bilan jarrohlik amaliyoti pesa tadqiqotlari bilan tanishib o'tamiz e'tibor bering aziz o'quvchilar doskaning quyidagi bo'limida matn berilgan matnni sizlarga o'qib eshittiraman jarrohlik amaliyotini maxsus jihozlangan xonalarda o'tkazish ko'pgina kasalliklarni davolashda nihoyatda muhim sanaladi jarrohlik amaliyoti vaqtida bemorlar anesteziya ta'sirida bo'lganliklari sababli og'riqni umuman sezmaydilar odatda anesteziya uchun gaz ishlatiladi u bemorning og'zi va burni to'sib turadigan yuzdagi niqob orqali yuboriladi shu o'rinda bir narsani eslatib o'tay anasteziya bu og'riqni e, sezdirmaydigan vosita hisoblanar ekan endi sizlarga quyida topshiriq berilgan jarrohlik amaliyoti topshirig'imiz to'rtta savoldan iborat birinchi savol anesteziya uchun ishlatiladigan gazlar odam organizmining quyida keltirilgan organlar sistemasiga ta'sir ko'rsatadimi biz aziz o'quvchilar e, vazifani bajarayotgan vaqtimizda har bir e, sistemada ha yoki yo'q degan javobni aylanaga olib ketar ekanmiz xo'sh javoblar e, bilan tanishtiraman ovqat hazm qilish sistemasi demak bu ovqat hazm qilish sistemasiga ta'sir ko'rsatadimi deb savol berildi demak keyingisi nerv sistemasi uchinchisi esa nafas olish sistemasi nima deb o'ylaysiz qaysi birida biz ha javobni yoki qaysi birida yo'q javobni belgilasak to'g'ri bo'ladi keling sizlarni muammoga qo'ymagan holatda mavzuni ya'ni quyidagi topshiriqni o'zim yechimini sizlarga aytaman demak javoblarga ahamiyat qaratamiz ovqat hazm qilish sistemasi anesteziyaga ta'sir ko'rsatadimi demak yo'q javobni belgilaymiz nerv sistemasi nerv sistemasi albatta ta'sir ko'rsatadi chunki u nafas olish bilan birgalikda boshqarilmoqda demak ha javobni belgiladik nafas olish sistemasichi qanday ta'sir ko'rsatadi albatta nafas olish sistemasida ha javobni belgilaymiz qani biz belgilagan javoblar qanchalik to'g'ri ekanligini ko'rib o'tamiz demak biz belgilagan javoblar topa to'g'ri ya'ni bu javoblar qabul qilinar ekan yo'q ha ha tartibida bo'lsa ya'ni uchta javob to'g'ri belgilangan bo'lsa javoblar to'liq qabul qilinadi agarda boshqa javoblar yoki umuman javob belgilanmagan bo'lsa bunday javob qabul qilinmaydi endi jarrohlik amaliyoti mashg'ulotining ikkinchi savoli bilan tanishtirib o'taman yuqorida ko'rsatilgan matnni yana bir bor o'qib eslatib o'taman jarrohlik amaliyotini maxsus jihozlangan xonada o'tkazish ko'pgina kasalliklarni davolashda nihoyatda muhimdir jarrohlik amaliyoti vaqtida bemorlar anesteziya ta'sirida bo'lganliklari sababli og'riqni umuman sezmaydi odatda anesteziya uchun gaz ishlatiladi u bemorning og'zi va burnini to'sib turadigan yuzdagi niqob orqali yuboriladi savol operatsiyada ishlatiladigan jarrohlik asboblari nima sababdan strellanadi bu savolga sizlarning fikringiz yozma ravishda yoziladi ya'ni siz o'zingizdan kelib chiqqan holatda javob berishingiz talab qilinadi xo'sh qanday javoblar bersak bizning javoblarimiz qabul qilinadi bakteriyalar bemorlar tanasiga tushib uning zararlanishini oldini olish maqsadida dar haqiqat tozalik albatta inson hayoti umrini uzaytiruvchi vosita hisoblanadi operatsiya qilinadigan bemor tanasida bakteriyalarning tushmaslik holati bu javoblar belgilansa sizdan bu javoblar olinsa demak siz javobingiz to'liq qabul qilinar ekan qaysi javoblaringiz qisman qabul qilinadi ulardagi barcha mikroblarni o'ldirish uchun asboblar sterellanadi desangiz kasalliklar tarqalishini oldini olish uchun sterellanadi deb javob bersangiz javoblar qisman qabul qilinadi agarda siz boshqa javob yoki bo'lmasa umuman javob yozmasangiz bu topshiriqning javobi qabul qilinmaydi aziz o'quvchilar 3 topshiriqqa navbatga o'tamiz demak bemorlar operatsiyadan keyin ovqat va suv iste'mol qila olmasliklari sababli ularga tarkibida suv glyukoza va minerallar bo'lgan tomchi qo'yiladi ba'zi holatlarda tomchi tomchiga antibiotiklar va tinchlantiruvchi vositalar ham qo'shilar ekan xo'sh nima sababdan tomchiga qo'shiladigan glyukoza operatsiyadan keyin bemorlar uchun nihoyatda zarur demak bu yerda odatiy test ko'rinishida berilgan to'rtta javoblik berilgan to'rtta javobdan bitta to'g'ri javobni tanlaymiz xo'sh qaysi javob to'g'ri suvsizlanishning oldini olish uchun operatsiyadan keyin og'riqni kamaytirish uchun operatsiyadan keyin infeksiyalarni davolash uchun hamda zarur bo'lgan oziq moddalar bilan oziqlanish uchun aziz o'quvchilar siz qaysi javobni tanladingiz ha hozir tekshirib olamiz demak siz to'g'ri topdingiz d javob zarur bo'lgan oziq moddalar bilan ta'minlash uchun javobi belgilangan bo'lsa to'g'ri javobni berdingiz javob to'liq qabul qilinadi boshqa javoblar esa qabul qilinmaydi ana endi e'tiborimizni grafikka qaratamiz organlarni ko'chirib o'tkazish jarrohlik amaliyoti yordamida amalga oshiriladi va bu holat keng tarqalmoqda quyidagi diagrammada 2003 yil davomida shifoxonalarning birida ko'chirib o'tkazilgan organlar soni ko'rsatilgan demak diagrammada buyrak jigar yurak hamda o'pkalar ana endi bu yerda esa ularning soni ko'rsatilgan xo'sh aziz o'quvchilar endi bunga ham xuddi ha yo'q tarzidek javobni tanlashimiz kerak ekan agar e'tibor beramiz agar o'pkalar ko'chirib o'tkazilgan bo'lsa u holda yurakni ham ko'chirib o'tkazish mumkinmi yo'q o'pka o'tkazilsa yurak muhim emas buyraklar odam tanasidagi eng muhim a'zo to'g'ri eng muhim a'zo lekin ular ikkita demak yo'q javobni belgilaymiz organlar ko'chirib o'tkazilgan aksariyat bemorlarning buyraklari kasallangan ha demak biz javobimizni tekshirib o'tamiz 3 ta to'g'ri javob belgilangan bo'lsa yo'q yo'q ha biz tanlagan javoblar to'g'ri va bu javoblar qabul qilinadi boshqa javoblar esa qabul qilinmaydi aziz o'quvchilar siz bilan bugungi darsimiz qiziqarli o'tdi degan umiddaman aniq maqsadli inson eng og'ir yo'lni ham osonlik bilan bosib o'tarekan agar aniq maqsadimiz bo'lmasa biz to'g'ri yo'lda ham qiynalib qolishimiz mumkin shunday ekan sizlarga mavzuni o'qish uchun uyga vazifa sifatida 146 150 qirq betdagi ma'lumotlarni o'qish hamda mavzu so'ngidagi vazifalarni bajarish topshirig'i beriladi rahmat salomat bo'ling